Oyijonlar, sizlar eshitmagansizlar. Hozir man sizlarga aytsam, manku bu narsani birinchi marta manda bo'lishi. Так, bolajonimni ko'ryapsizlarmi? Oyijonisi aytyaptilar, Turkiyadalik vaqtimdan sizga запись yozdirgandim, deyaptilar. Ana, bolajonimizni sal kattaroq deb o'ylagandik, оказывается, bir hafta kichikroqlik qilyapti. Biza qiz bolamiz, aysi. Да. И oyijonisi 2001, rostdan 2001-yilgimisiz? Man anaqada hali aytamas. 2001-yilgilardek to'rtinchi farzandlari, hamma farzandlari bor, ikkita o'g'illari, bitta qizlari bor. Mana, sizlar ham qoyil qolasizlar va o'ylab ko'ringlar o'tirib olib. Bolajoningiz judayam yaxshi. 11 haftalikmiz biza endi.